so'nggi oylar davomida toshkent metropoliteni muhokamalari markazida bo'ldi poyezd vagonlarini to'qnashib ketishi poyezdlarni to'xtab qolishi vagonlar eshiklarini ochiq holda harakatlanishi va boshqa masalalar biz bu masalalarga to'xtalmoqchi emasmiz balki endilikda toshkent metropolitenda tabaqalashgan tarif tizimi yo'lga qo'yilmoqda mazkur e, tarif tizimi qay tarzda ishlashi ko'pchilikni qiziqtiradi albatta to'g'ri aytayapsiz, undan tashqari e, tabaqalashgan tarif yurtdoshlarimiz uchun qanchalik qulay yoki noqulay tabaqalashtirilgan tarif tizimi yo'l kirah haqining oshishiga olib kelmaydimi o'zi bu tizim qachondan ish boshlashi bilan bog'liq savollar yuzasidan muxbirimiz shahribon xojiyeva o'rganish olib bordi ko'ramiz tabaqalashtirilgan tarif tizimi ya'ni bu o'rta yaqin hamda uzoq masofalarga yo'lovchilarni harakatlanishlarida to'lov tizimini amalga oshirish uchun mo'ljallangan tizimdir tadbiq etishning asosiy maqsadlaridan biri toshkent shahrida jamoat transportidan foydalanayotgan yo'lovchilarning oqimini o'rganish ham ko'zda tutilgan ya'ni ıı, bir mavzedan ikkinchi mavzega yoki jamoat transportlarida yo'lovchi oqimini harakatlanish vaqtlari bor qaysi vaqtda qancha yo'lovchi qaysi tomonga qarab harakatlanayotganligi ushbu tizim orqali o'rganish rejalashtirilgan qayd etilishicha toshkent metropolitenida tabaqalashgan tarif tizimi bo'yicha olib borilayotgan ishlar joriy yilning birinchi dekabriga qadar yakunlanishi rejalashtirilmoqda hozirda chet eldan texnik uskunalar ya'ni validatorlarni olib kelish ishlari olib borilmoqda mutaxassislar loyiha bo'yicha birinchi bosqich xususan metropolitenda yuz foiz elektron pul to'lov tizimi yo'lga qo'yilgach ikkinchi bosqich tabaqalashgan ta'rif tizimiga o'tilishini ma'lum qildi qilishdi. ushbu tarif bo'yicha hamyurtlarimiz qanday to'lovni amalga oshirishlari yuzasidan ham batafsil ma'lumot taqdim qilishdi unda statsionar validatorlar o'rnatilib 3 oy mobaynida ushbu metropolitendan foydalangan yo'lovchilarning o'rtacha yurish masofasi aniqlanadi. hamda bu uch oy mobaynida aniqlangan yo'lovchilarning o'rtacha yurish masofasi uh, asosida tahlil o'tkazilib ushbu tahlil natijasiga qarab uh, yo'lovchilarning uh, hozirda rejalashtirilmoqda bittadan beshta stansiyagacha yetti yuz so'mlik narx beshtadan o'nta stansiyagacha bosib o'tilgan masofaga bir ming to'rt yuz so'mlik hamda o'ntadan yuqori bo'lgan ya'ni o'n beshta yoki o'n oltitagacha bo'lgan bekatlar orasida to'lovni ikki ming so'mlik to'lovni amalga oshirish rejalashtirilmoqda ma'lumot uchun aytish joizki yurtdoshlarimizning nechta metro bekatida harakatlanganligini aniqlash uchun chiqishda validatorlar o'rnatiladi ushbu validatorlar orqali to'lov amalga oshiriladi mazkur tabaqalashgan tarif tizimidan foydalanganlarga har oy 10 foiz chegirma ham taqdim qilinar ekan misol qilib aytadigan bo'lsak mana toshkent metropolitenining xaritasidan ko'radigan bo'lsak toshkent metropolitenining chilonzor yo'nalishi 12 ta bekatdan iborat hamda yangi barpo etilgan sergeli yer usti yo'nalishi ta bekatdan iborat ya'ni umumiy 17 ta bekat hozirda tabaqalashtirilgan to'lov tizimini amalga oshirgan holda buyuk ipak yo'lidan mustaqillik maydoni bekatigacha harakatlangan yo'lovchi yetti yuz so'mlik to'lovni amalga oshirishi hamda o'ninchi bekatga yetganda mirzo ulug'bek bekatigacha bir ming to'rt yuz so'mlik to'lovni amalga oshirishi hamda sergili yo'nalishining oxirgi beshinchi bekatiga yetib borgan yo'lovchi ikki ming so'mlik to'lovni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi shu o'rinda ta'kidlash lozimki yurtdoshlarimiz metropolitenda elektron pul to'lov tizimi yo'lga qo'yilganini ijobiy qabul qilishgan edi bu ularga qulaylik tug'dirayotganligidan fuqarolar mamnun endilikda joriy yilning dekabr oyiga faoliyati yo'lga qo'yilishi kutilayotgan tabaqalashgan ta'rif tizimi ham ular uchun murakkablik tug'dirmasligini mutaxassislar ta'kidlashmoqda ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'layotgan ushbu tizim ham yurtlarimizning ishonchini oqlaydi degan umiddamiz shahribona xojiyeva sirojiddin husanov yoshlar